Shu 15 yil davomida 10 mingdan ortiq bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatgan bo'lsam, mana shu tishingizni davolatishingiz kerak. Mana bu tishlar qaratmasangiz sinib yorilib ketadi deyman. E'tibor berishmaydi. Narxga qarab klinika tanlashga harakat qilishadi. Meni maslahatim implantni 18 yoshdan 120 yoshgacha ham qo'ysa bo'ladi. 15 yillik tajribaga ega stomatolog vrachman va City Dental klinikasini asoschisi hisoblanaman. Bugungi videoda sizlar bilan doktorni qanaqa tanlash kerak, klinikani qanaqa tanlash kerak va ishingiz sifatli va tez bitishi uchun nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'taman. Men Sardor Xo'jayevman, 15 yillik tajribaga ega vrach stomatologman va City Dental klinikasini asoschisiman va shuncha yillar davomida men turli chet davlatlari, ya'ni Portugaliya, Yaponiya, Koreya va Turkiyada o'zimning malakani oshirib qo'shimcha bilimlarga ega bo'lganman. Bizning klinika zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan va eng oxirgi xizmatlarni, sifatli xizmatlarni amalga oshiradi. Bizning xizmatlarga implantatsiya, vinir, tishlarni davolatish, oqartirish va ularga restavratsiyalar qilish, bizda yosh bolalarni davolash va tishlarni to'g'irlash, ya'ni brekit xizmatlari mavjud emas. Tishga muolaja qilish yoki ularni davolatish, to'liq protezlash, implantatsiya qilish bu kichkina narsa emas, bu to'g'ridan-to'g'ri sizni sog'ligingiz bilan bog'liq muhim jihat hisoblanadi. Shuning uchun siz to'g'ri klinika tanlashingiz kerak, to'g'ri vrach tanlashingiz kerak asosan. Shuning uchun e'tibor berishingiz kerak bo'lgan ba'zi jihatlar bor. Birinchi navbatda o'sha vrach tanlashingiz, vrach juda professional bo'lishi, o'zini ishini ustasi bo'lishi, yig'ilgan tajribalari va oxirgi zamonaviy usullar bilan sizni tez reabilitatsiya qilib berishi bu muhim hisoblanadi. Chunki qilingan ishlarni uzoq muddat sizga xizmat qilishi hammasi mana shu joydan kelib chiqadi. Har doim vrachchi yaxshisini tanlab, sifatli ish qildirishga harakat qilish kerak. Ikkinchisi klinika. Klinikaning ambitsiyalari, o'sha yaxshi klinikalar o'zini reputatsiyasi uchun hech qachon sizga yaxshi bo'lmagan, sifatli bo'lmagan ishlarni qilinmaydi. Uzoq muddat dolgosrochniy perspektivada ancha yillik tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar ishlaganning hisobiga o'sha klinika sifatli ish sizga qilib bera oladi va sizni har doim eshitishadi, sizni xohishlaringizni, sizni eng yaxshi rezultat beradigan konstruksiyalarni taqdim qilishadi yaxshi klinikalar. Agar tishingiz bilan bog'liq muammolar bo'lib, bizning klinikaga murojaat qilsangiz va ishingiz tez bitishini xohlasangiz, bizga asosan implantatsiya shu vinir xizmatlariga kelishadi. Birinchi navbatda 3D rentgen deydi. Bu 3 o'lchamli rentgenni to'liq versiyasi, ya'ni 140 ga 150 formatdagi yuqori va pastki jag'lar to'liq tushgan holatdagi rentgen qo'lingizda bo'lishi kerak. Keyingisi bu umumiy qon tahlili, ya'ni bioximiya deydi. Umumiy qon tahlili, 3 oylik glikirованный gemoglobin deydi. 3 oylik glyukozani miqdori, gepatit B, C va VICH analizlarini topshirib, qo'lingizda o'sha dannilar bilan kelsangiz, ishingiz yana ham tezroq bitadi. Agarda sizda qand kasalligini kontrol qilib bo'lmaydigan shakli, ya'ni tez ko'tarilib, tez tushadigan shakli bo'lsa, yurak qon tomir sistemasida qo'shimcha kasalliklaringiz bo'lsa, uni kardiolog bilan normallashtirib, o'sha lecheniyalarni olib, davolanib, sahrli diabetda endokrinolog bilan maslahatlashib, o'shani ham norma holatga keltirgandan keyin, o'sha kontrol qilib bo'ladigan holatga keltirgandan keyin murojaat qilsanglar, implantatsiya jarayoni juda ham yaxshi bo'ladi, tez bo'ladi. Implantlaringiz ham tez bitib, tezgina siz o'sha protezlash holatiga o'tishingiz ehtimoli baland bo'ladi. Shularga e'tibor berish kerak qo'shimcha kasalliklar davolashga. Agar sizda уже tayyor 3D lar yoki analizlar bilan kelsangiz, bizda qanaqa qilamiz? Bizda to'liq siz 3D ni umumiy holatingizni o'rganganimizdan keyin siz uchun aynan mos bo'lgan implant sistemasini taklif qilamiz. Bilingki, har bir inson individual bo'ladi. Uni jag' strukturasi, jag'lardagi suyaklarning zichligi, kimdadir yumshoqroq, kimdadir qattiqroq va tishlar qaysi sohalarda olingan yoki to'liq protezlash kerakmi? Har bitta soha uchun implant sistemalari mavjud. Siz uchun mos 3-4 xil implant sistemalari bor. O'shani qaysi zonada ishlatilishini biz bitta tanlab beramiz. Bu sizga ham oson bo'ladi. Tez tish qo'ydirish uchun bu juda katta imkoniyat hisoblanadi va tez tiklanasiz. Tishsizlikdan va implantni kutish vaqti ham cho'zilmasligi uchun
biza qisqa yechimlar berishga tayyormiz. Ko'pchilik mana shu implantatsiya yoki veneer yoki to'liq protezlash davri kelganda insonda misol tish qo'ydirmoqchi bo'lganda narxga qarab klinika tanlashga harakat qilishadi. Mani maslahatim birinchi navbatda narxga emas, o'sha klinikadagi sifatga qarab klinika tanlashi, o'sha vrachga qarab klinika tanlashi maslahat beraman. Sababi har bir inson individualniy. Bunga qilib berilgan plan lechение sizga to'g'ri kelmasligi mumkin yoki bularga qilib berilgan o'sha summa, hisoblangan summa sizniki bilan bir xil bo'lmasligi ehtimoli baland. Sababi sizdagi holat imенно siz uchun individualniy, sizga qilinadigan implantat yoki qo'yiladigan tishlarni qaysi konstruksiyalarni narxlariga qarab o'sha tanlanadi. Lekin bilingki, shu bir marta to'g'ri qilingan plan lechение bilan qilingan yuqori malakali sifatli vrach qilgan ishlar sizda ancha yil, balki butun umr turish ehtimoli baland. Chunki o'sha klinika o'zini xizmatiga, o'sha vrach o'zini bilimiga tayangan holatda sizga eng yaxshi yechimlarni bera olganning hisobiga shu rezultatlarni, natijalarni olish ehtimolingiz baland hisoblanadi. Shu 15 yil davomida 10 mingdan ortiq bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatgan bo'lsam, har kun biza qabul jarayonida turli xil bemorlar bilan gaplashamiz, ularning tishlaridagi va muammolarni o'rgangan holatda ularga tavsiya beramiz. Bizga shunaqa bemorlar ko'p keladiki, juda ham katta plombalar qo'yilgan, tishlarida o'sha treshinalar bor yoki koronkalarning teglari ochiq, biz ularga ogohlantiramiz. Tishlaringiz sinib ketishi mumkin. Hozir mana shu holatda koronkalar qo'ysangiz yoki qo'shimcha mana bunaqa protseduralar qilsangiz, sizdagi bu hozirgi holat yana 5 yil, 10 yilga cho'zilishi mumkin. Bizning tavsiyamizga e'tibor qilganlar, quloq solganlar haqiqatan ham shunaqa natijalar olib yuribdi. Lekin afsuski bir xillar buni tushunmaydi yoki bo'lmasam sal orqaga surganning hisobiga tishlari yorilib ketib, sinib ketib, biza aytgan vaqtdan da kelmaganning hisobiga undan ham kattaroq summaga yoki o'sha qo'shimcha ishlarga majbur bo'lishadi. Ya'ni implant qildirishga, yana ham qolgan tishlarni davolatib, qolgan tishlarning hisobiga ko'priksimon protez qildirishga majbur bo'lishadi. Biz o'sha uchun har doim aytamizki, har 6 oyda kelib turing, stomatologga maslahatini olib turing, qo'shimcha diagnostikalardan, tekshirtirishlardan o'tib turing. Shunda ishoning, bu tishlaringiz, o'zingiz tishlaringiz aynan ancha yil siz umringiz oxirigacha xizmat qilishi mumkin. Agar bunaqa narsa bo'lmay, har 6 oyda kelmasdan 3 yil, 5 yil, 7 yilda oxirgi protsessga, ya'ni tishlar sinib ketib, ildizlari qolib, yiringlab ketib yoki qo'shimcha ishlar qildirmasdan, vaqtida davolatmasdan, vaqtida unga koronka qo'ymasdan yursangiz, bilingki, shunaqa katta totalniy, ya'ni butun jag' sistemadagi qolgan tishlaringizni ham olib tashlab, ular agar davolanmagan bo'lsa, yiringlab ketgan bo'lsa, yaroqsiz bo'lsa, to'liq implant qilgan bemorlarimiz juda ko'p shu kungacha. Tepa-pastga shu 6 tadan 8 tadan implant qilib, keramik yoki sirkon koronkalar bilan to'liq protezlagan bemorlarimiz shu kungacha juda ko'p. Tishlaringiz bo'yicha foydali ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying, chunki bu yerda ham foydali ma'lumotlar bilan ulashib boryapmiz.